Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2026-yil 16-fevraldagi farmoni bilan O'zbekiston 2030 strategiyasi doirasida joriy yilda ishlab chiqiladigan strategik rejalashtirish hujjatlari loyihalari ro'yxati tasdiqlangan. Ushbu ro'yxatda inson huquqlari 2030 strategiyasini tasdiqlashga oid normativ-huquqiy hujjat loyihasini ishlab chiqish nazarda tutilgan. Mazkur topshiriq ijrosini ta'minlash maqsadida Inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy markazi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining Inson huquqlari 2030 strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmon loyihasi ishlab chiqildi. Farmon loyihasiga ko'ra, shaxs qadr-qimmati, turmush darajasi va farovonligini oshirishning eng muhim va zaruriy sharti sifatida O'zbekistonda inson huquqlari va erkinliklarini ta'minlash bo'yicha izchil olib borilayotgan davlat siyosatini amalga oshirishning asosiy vazifalari va yo'nalishlari belgilab berilmoqda. Farmon loyihasi inson huquq va erkinliklarini ta'minlash bo'yicha davlat siyosatini amalga oshirishning ustuvor maqsadlarini belgilash va samarali amalga oshirish, inson huquqlari va erkinliklariga hurmatni shakllantirish, mamlakatning xalqaro maydondagi obro'sini yanada oshirish maqsadiga qaratilgan chora-tadbirlardan iborat. Shuningdek, farmon loyihasi bilan bir qator hujjatlarni tasdiqlash nazarda tutilgan. Bu hujjatlar sirasiga xususan Inson huquqlari 2030 strategiyasi, Inson huquqlari 2030 strategiyasini amalga oshirish bo'yicha chora-tadbirlar dasturi, Inson huquqlari bo'yicha Samarqand forumini o'tkazish reglamenti, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti va hukumatining ayrim hujjatlariga kiritilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalar, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti va hukumatining o'z kuchini yo'qotgan deb e'tirof etilayotgan ayrim hujjatlari ro'yxati kiradi. Inson huquqlari 2030 strategiyasi 12 ta bobdan iborat. Unda yangi O'zbekiston inson huquqlarining joriy holati tavsifi, strategiyaning maqsad va vazifalari, inson huquqlari strategiyasini amalga oshirishning asosiy prinsiplari, inson huquqlari strategiyasini amalga oshirish mexanizmlari bo'yicha chora-tadbirlar dasturi, strategiyani amalga oshirishdan kutilayotgan natijalar, strategiyani amalga oshirishni monitoring qilish va hisobot berish tartibi, strategiyani amalga oshirishning moliyaviy va resurs manbalari, strategiyani amalga oshirish samaradorligini baholash mexanizmi kabi masalalar o'z ifodasini topgan. Inson huquqlari 2030 strategiyasini amalga oshirish bo'yicha chora-tadbirlar dasturi 4 ta ustuvor yo'nalishdan iborat natija ko'rsatkichlari va bevosita faoliyat natijasi ko'rsatkichlarini o'z ichiga olgan. Bu o'rinda birinchidan, inson huquqlari sohasida milliy qonunchilikni takomillashtirish, ikkinchidan, aholining ehtiyojmand toifalari huquqlarini himoya qilish hamda inklyuziv va ijtimoiy adolatli jamiyatni shakllantirish, uchinchidan, inson huquqlari madaniyatini yuksaltirish va inson huquqlari sohasidagi ta'lim tizimini rivojlantirish, to'rtinchidan, O'zbekistonning inson huquqlari sohasida xalqaro hamkorlikni mustahkamlash va xalqaro majburiyatlar ijrosini ta'minlashdan iborat ustuvor yo'nalishlar haqida so'z bormoqda. Shunday qilib, farmon qabul qilingach, O'zbekiston 2030 strategiyasida belgilangan ustuvor yo'nalishlar ijrosini ta'minlash, shuningdek inson huquqlari va erkinliklarni himoya qilish mexanizmlarini yanada takomillashtirishga xizmat qiladi. Farmon loyihasi jamoatchilik muhokamasi uchun normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portaliga joylashtirilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.